Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Qatar maydonlarida bo'layotgan Osiyo chempionatida kecha milliy terma jamoamiz Qatarga qarshi bahs olib borib, penaltilar seriyasida mag'lubiyatga uchradi. Ushbu bahsdan keyin O'zbekiston futbol milliy terma jamoasi yoshlaridan biri bo'lgan Abbosbek Fayzullayev kechagi mag'lubiyatimiz haqida o'z Instagram'iga post qoldirdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Abbosbek Fayzullayev Qatardan ushalgan mag'lubiyatdan so'ng o'zining ijtimoiy sahifasida fikr bildirdi. Galiba mag'lubiyatda yonimizda turgan chin muxlislarga rahmat. Hammasi Allohdan. G'alabalik kunlarimiz hali oldinda deb yozib qoldirgan Abbosbek Fayzullayev. Undan tashqari O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi Eldor Shomurodov O'zbekiston terma jamoasining Osiyo Kubogidagi ishtirokiga izoh berib o'tdi. Jarohat tufayli Osiyo Kubogi 2023ni o'tkazib yuborgan O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi Eldor Shomurodov jamoaning musobaqadagi ishtirokiga izoh berdi. Hammasi uchun rahmat. Boshni baland ko'taramiz. Deb yozdi hujumchi o'z Instagram'dagi sahifasiga. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Srechko Katanski jurnalistlar tomonidan bir ikkita savollar berilganda shunday javob qaytardi. Jurnalist shunday savol berdi. Uchrashuv so'ngida zaxiradan futbol tushirishga harakat qildingiz, ammo bunga vaqt yetmadi. Reja nimadan iborat edi deya savol berganda, penaltilar seriyasi uchun Skanderovni maydonga tushirmoqchi edik, ammo ulgurmadik deya javob qaytardi. Undan tashqari jurnalistlar tomonidan shunday savol berildi. Janob Katanski, O'zbekiston termasi Osiyo Kubogidan chiqib ketdi. Turnirdagi ishtirokimizdan qanchalik qoniqdingiz? Katanskining javoblarini eshitdik. Yuqorida aytib o'tdim, Osiyo Kubogida ko'rsatgan natijamizdan qoniqish hosil qildim. Biz yaxshi o'yin ko'rsatdik, shuncha jarohat va muammolar bilan chorak final bosqichiga chiqqanimiz men uchun qoniqarli natija hisoblanadi deya javob qaytardi. O'yin davomida pala-parchi xatolari bilan ajralib turgan Qatar milliy terma jamoasi darvozaboni Jaloliddin Masharifning qayerga zarba berishni oldindan his qilganini aytib o'tdi. Osiyo Kubogi chorak finaldan o'rin olgan Qatar va O'zbekiston terma jamoalari o'rtasidagi o'yindan so'ng qahramonga aylangan darvozabon Mishel Barsham qanday qilib penaltilarni qaytargani haqida ham gapirdi. Bu futbolchilardan biri bilan Nasafga qarshi o'yindan to'qnash kelganman. 12 raqamli futbolchi ham menga tanish, u o'rtaga zarba berishni oldindan kutgandim. Umuman olganda penaltilar seriyasida ozgina omadim keldi, biroq asosiy faktor aynan penaltilar seriyasiga yaxshi tayyorgarlik ko'rganim va raqibni o'rganib chiqqanim deb o'ylayman. Eslatib o'tamiz, Qatar termasi darvozaboni Mishel Barsham penaltilar seriyasida Rustam Ashurmatov, Zafar Murod Abdurahmatov va Jaloliddin Masharifga bergan zarbalarni qaytarishni uddaladi. Penaltilar seriyasida oldindan bilgandim deya javob qaytargan bu Vanganing o'g'li, uning penaltilar seriyasida omadi keldi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Qatar terma jamoasiga omad tilab qolamiz. Shu bilan bugungi video roliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.